Halol mehnat qilib rizq topayotgan yuqoridagi lavhamiz qahramonlarini bugun qing'ir yo'l bilan daromad topishga odatlanib qolgan ayrim kimsalarga namuna o'rnak sifatida ko'rsatish mumkin. Biz bejiz bu mavzuda so'z ochmadik. Ta'kidlash kerak, bosqinchilik birovni mulkiga ko'z olaytirish holatlari har doim qoralanib kelingan. Poytaxtimizda ham ana shunday jinoyat sodir etildi. Ahamiyatlisi, uni 4 muchasi sog'lom bo'lgan 2 nafar yosh yigitlar sodir etgan. Voqeaning to'liq tafsiloti hozirgi lavhamizda. Joriy yilning 22 iyun kuni kechqurun soat taxminan 22:40larda Mirzo Ulug'bek tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, Yalang'och mavzesida ikki noma'lum shaxs 32 yoshli Kirillga nisbatan bosqinchilik jinoyatini sodir etgani ma'lum bo'ldi. Tezda voqea joyiga ichki ishlar xodimlari kelib, quyidagini aniqlashdi. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari mobaynida ushbu jinoyatni sodir etgan ikki nafar shaxs Doston va Umid ekanligi aniqlanib, ushbu shaxslar qo'lga olinib, Mirzo Ulug'bek tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tergovchi huzuriga gumonlanuvchi sifatida topshirildi. Kimga perekroskasida svetoforda, qizil svetoforda tushib qolib, magazinga kirmoqchi edi, tibolani ko'rib qoldik, qo'lida telefon o'ynab ketayotgan ekan. Olib qo'yamiz dedim. Bordik, domlar orasida kuttirdik. Ketayotganda bratanni chaqirdim, qaraganda urdim. Zarba natijasida yiqildi. Telefonni nima olib qo'ydim. Shu bo'lib, kimga astanovkasi yo'g'arimdan kustirdi, mashinaga o'tirib ketdi. Ertasi kuni telefonni yangi botib chiqib sotib oldim-mi? Pulni o'zimga ishlatardim. Qilgan ishimni afsusdaman. Tengqurlarimga aytaman, bunaqa yo'lga kirmanglar. Bunaqa noto'g'ri yo'lligi. Xato yo'laganmi, babi topishar ekan. Ularga nisbatan Jinoyat kodeksining 164-chi moddasi 2-chi qismi B bandi, ya'ni bosqinchilik jinoyatini sodir etganlikda ayb e'lon qilinib, jinoyat ishi ayblov xulosasi tuzilgan holda Mirzo Ulug'bek tuman sudiga yuborilgan.